Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari, sigir ishqbozlari. Mana bugun 21-avgust haftaning chorshanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati Chust tumani Yor qishloqda Jahongir ukamizni xonadonida ikkita yaxshi ishonchli sigirlar bor, shular sotiladi. Qo'ldan kelgancha sizlarga ma'lumotni beramiz. Albatta, laykni bosib, sigir qidirib yurgan akalarga shuni podlitsa qo'yasiz. Kanalda mehmon bo'lsangiz, kanalni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yamiz. Jahongir, Rahmatjon aka, omonmisiz? Sog'lajasizmi? Nima gaplar? Yo'q, o'lib ketdingiz. Biz ham aka emi bo'ladi ishlar bilan. Gap yo'q, xullo bo'lsa mana yangi joylar zo'r. Bugungi ikkita. Bugungi ikkita molimiz bor, davolasa. Bir yurgizaring chiqani. Yangi tuqqan, bittasi tug'moqchi. Tug'magan. Bo'g'oz. 8 oylik bo'g'oz. Xo'sh, tanishtirib o'taveramiz. Mikrofonimizda nosozlik, ozgina to'g'irlab oldik, ketdik endi. Qani, yetalab olib chiqaringchi, qaysindan boshlaymiz? Farqi yo'q, aka. Mana shu bo'g'ozdan boshlaymiz bo'lmasa. Bo'g'ozdan boshlaylikmi? Metr bormi? Metr bor, aka. Shuni o'lchab qo'ying. Endi kichkina buzuvcha bo'lsa ham o'lchab ko'rsatadigan zamon bo'lyapti. Bo'ldi, bo'ldi-da, aka. Xo'p. Uzoqdagi akalar, masalan, musofirda aka-uka, Rahmatjon aka, bir tasavvur qilib olish kerak. 1.32. 1.32. 1 sant 2 santiga plus minusga bosh kechirilishi mumkin, lekin 50 deb yuborsak, adashib noto'g'ri bo'lib ketishi mumkin. Ha, yetinchi bo'lib. Aka, tishini ham ko'rib qo'ying. Mol aka, shvetga jersey chatishgan. Tishi ham mana, aka, qilich 8-ta. 8-ta. Bo'ldi, endi sal oralarini yorib qopti. 3-chi bolasini tug'adi, aka. Xo'sh. 8 oylik dedingizmi? 8 oylik rosmona bolasi bor. Buni sog'ib ichgansizmi yo mehmon kelganmi? Aka, bizga ham kelgan. Qapidan kelgan. Lekin jerseyning qoni bormoqdi. Mana aka. Uni bosh qismini anosi jersey haqiqat. Ha, mana ko'ring, men oldilardan ham aka. Videoga oling jonivarni mana. 3-chi bolasini rosmona tug'adi. Holati zo'r. Ha, mana so'zkalarga ham bitta e'tibor berib qo'ying-da aka. Mana. Mana qimillamay, 4 tala yilini ishlashiga men javob. Xudo xolasa yuvoshding. 20 tani tepasida beradi Rahmatjon aka. Mol. Mana. Yillasi kerak ana, Jahongir. Mana belini ham bitta ko'ring nima, belini ham jonivar. Kichkina. O'ta yuvosh. Gap yo'q. Endi. Xo'p, bu qancha sut bergan ekan oldin? Xo'p, ikkinchi tug'ishida 15 tadan ortiq sut bergan ekan. Endi xudo nasib qilsa 20 tadan o'tkazadi. 15 tagan. Avvalo xudo eson omon tug'ib olsa inshaalloh. Hali qaymoq kerakligi odamlarga? Yo, bu jirnisi juda yuqori bo'ladi. O'ta yuqori mana. Agar shvet bo'lganda ham, jersey bo'lganda ham, ammo jersey ishqibozlariga tavsiya qilay degan ekan. Chunki shvetga mana arqalarni 30% ham tortmayapti, ha? 30% ham tortmayapti. Shvetga yo'q, shvet emasmi? To'g'risini aytish kerak. Jerseyning qoni bor ekan bo'ldi. Qoni bor ekan. Mana kallalarni ham ko'ringlar. Bunaqa tepish, pepish, uni suzish, yosh balani ana pishqiradigan xarakteri yo'q ekan. Buni ham yo'g'on ekan. Buni kelishib qolsak dastavkasi bormi? Bo'ldi, kelishilgan holatda qilib beramiz. Vodiy bo'ylab, a? Vodiy bo'ylab, mana orqalardan ham ko'ring, tutaylarni ana orqasini ham ko'rsating aka. Mana. Nasib, xudo xolasa ana idishini holatiga qarab deydi-yu, 15 ta sut bergan. Nasib, endi buyog'i yemoqchiman zo'r qilsa. Molga behijolat, Rahmatjon aka. Olgan odam baraka topadi. Yolchiydi. Inshaalloh baraka topadi. Qani, nech pul aytamiz endi? Kim olsa ham. Yopishtirib bo'ladigan qilib dedi-yu, so'ramaydigan qilib imkon darajasida chiroyli qilib olgan odam. Aka, men 30 million, 35 million demayman. 25 million vodiy bo'ylab dastavkasi bor ekan bu. 25 million. 25 million mana 8 oylik naqd. Shuni qilsa mana bola tegadi. Katta bola mana qornida ezib qo'ymaylik. Shuni qilsa tegadi bola. Bir oyda tug'adi. Inshaalloh. Nahlar haqida fikr mulohazalar kommentariyaga yozamiz. Faqat yozayotgan payti sog'imlarni qarang Rahmatjon aka. Mana shaxsiyatga yozmasalaring bo'ldi. Garantiyasi bor. Qayerdan bilasan 15 ta berganini? Endi mash katta sigir bo'lgandan keyin sizda bo'lsa, siz ham 15 ta deysiz-da. Mana shu gavlasiga holatiga qarab aytilyapti. Lekin beri degan mol.
Biz ham haligi mol ichida yurganimiz uchun, ko'rib yurganimiz uchun. Ani qarang, Rahmatjon aka. Turuvini ko'rib ham mashincha sut beradi degan. Mashinamiz ham garantiya berib qo'yamiz 15 ta sutiga. Shu gavdasiga 20 ta bermasa ham aka iyotdami mol? 15 tani oshig'ini bonus qilib bering. Xo'p aka. Mazza qilsin. 15 taga beray. 25 million akalar. Litri pul degan narsa yo'q. Molni kachistivasi, sifati, holatini ham e'tiborga olib qo'yinglar. Litri pul bo'lsa ular qaymog'i kamroq bo'lishi mumkin bo'lardi. Vujudi qaymoq. Rahmatjon aka yana bitta gap. Olgan odam inshaalloh xudo xolasa eson omon Alloh berib tug'ib olsa, sutiga, jiriga 300% garantiyasi bor. Gap yo'q. Gapi dangalnatgan. Yo o'zi jirnis yuqori bo'lgan. Shunda dangal aytyapti, jirnis yuqori bo'lgan uchun qaymoqni qaymoq kerak menga deydigan odam telefon qilsin menga. Qaymoq kerak. Bollari ko'p xo'jalik bo'lsin-a? Albatta. Hali o'tirib olib dasturxon chekasida sinov bilan qaymoqni botirib talashib yeydi. Sariyog'i nonga botirib yeydigan odam bir mazza qilib duo qiladi. Yeb, tugatib, hali tugatolmasdan sariyog'ini ham yeydigan holatda bo'ladi. Aka qoshigacha bor mana, qoshigacha. Ko'ryapsizmi? Qosh havolardan qani tortib. Behijolat. Akalar narxlar menga yoqdi, xudo xolasa. O'tib beramizmi? Yo'g'ongir. Aka bo'lardi deganini aytdim qo'ydim. Men 30 32 deish keragi yo'q aka. Kapidan. O'tib berasiz bo'ptimi? Bizga ham ko'p qolmaydi. Bo'ldi, o'tib bering bo'ldi. Ozgina foyda qolsa. Mol lekin arziydi pulliga. Qaymoq kerak degan odam telefon qilsin. Zo'r, torting. Behijolat. Qizmi bu, kiyikmi bu degandan ekanda bo'lsa. Bu nima bu deydi-ku Rahmatjon aka? Ana shundanda. Simmental deganlari. Mana akalar. Mashallah. Xo'sh, Rahmatjon aka. Yaqinda tug'ganmi deyman-da, hali ishlari ham qaytmayotman. Bir haftalik bo'ldi. Ortdagi bezlari, bez endi bezbas bu. Haligi yelin solganda ishib shunday ketadi. U bir haftada aka qoladi mana. Rahmatjon aka mana. Ko'ring mana. Hech qancha qolmadi. U ma'lumotgacha to'ldirib boradi bir xil mollar. Tushunyodan tushun. Tuy mollar mana. O. Bola avlikol, to'qol. Yemlangan buqaga o'xshaydi-yu. Toza to'qolda mana, ana. Ko'ring. Yemlangan buqacha o'xshaydi. Allohni berganda endi Allohim bergan mana. Oyoqlari butun. Ana orqalarini ham bir bolani ko'rib qo'yasiz. O'zi pachka ekan. Mana aka. Bir haftalik bo'ldi, og'izdan aridi. Kindigi tushdi. Ha, kindigi tushdi aka. Xo'p. Molimiz ochingchi, chini. Molimiz aka ikkinchi qorin. Chini ochingchi. Kishi gapirsin. Albatta, to'g'ri gapirdi. Kishi gapirsin. Ochdi. Ikkita to'rtinchisini yangi chiqaryapti. Oching, oching ko'raylik. Bo'ldi. Mana aka. Bo'ldi, to'rtta ekan aka. To'rtinchisini yangi chiqardi. Davlat standartiga javob beradigan mol ekan. Portinchi, yechinchi buni. Yet, to'xtang, to'xtang. Bo'yini o'lchab qo'ying. Bo'yinimi? O'lchang. Bo'ldi. Ushlab turing keng. Yo. Hozir aka, hozir. Oxirida o'lchab qo'yamiz. Bo'ldi mana, metr bor. Shuni olib boring, metr. Mana aka. Molni qarang, aka, mana. Toza sementdan so'raganlarga, mana. Men bir idishini tortib ko'ringchi. Ha, dimlanib o'chirilmagan aka u. Endi nasosni damlab qo'ygan bo'lsangiz endi. Yo'q, yo'q, unaqa. Bo'lsa aka, borini aytaman-ku. Kerak emas, kunaqa narsa. Ko'pmas 20 taga beraverak-a. Aka hozir 22 ta, 23 ta beryapti, Allohga shukr. Ko'pmas 20 taga olsin. Boring, kamida 20 taga. Molni 25 tadan aqda suti bor. 20 taga beraman. 5 litr kam bilan aytyapti. Sizni tilingizda, o'zingizda aytasiz. Uni bolasini chatanglatib o'r tashiman deysiz. Bo'ldi aka, mana qoptimi yo'qmi? Albatta. Aka, mana qarang. To'rttala yelini ishlaydi. To'rttala yelinidan bir xil sut beradi aka. Aybi yo'q. Tushob-shoma, oyoqlarini ko'ring, unaqa yara-para, anaqa kamchiligi yo'q. Allohga shukr, eson omon tug'di. Inshaalloh, faqrimiz bor. Sog' ko'rsatasizmi? Yo, kelganda tekshirib berasizmi? Kelgan, kelsin, tekshirib, mana shu yerda mehmon qilaman, chusi oshidan yeb. Mehmon bo'lib libo odam 2 kun desa 2 kun, 3 kun desa 3 kun sinab turib, sinab olaversin. Bola aytgan joyga yetkiziraman. Mana metrni men olayinda, metrni o'lchab qo'y. Aytilgan sutlarga garantiya berilyapti, xudo xolasa. Sog'ib tekshirib shu yerda tekshirib ko'rishlaringizni maslahat beraman. Chunki qarovga ham bog'liq.
İle tuvalani hem top koyindi Rahmatjon aka. Stakan tuval bu. Bu joyga o'tgandan hol 1-2 litr patire holatida bo'lishi mumkin. Orqa tuvalarni ham ko'rsating mana. 18 ta berib qolsa 20 ta berib. Aka mana. 1.40. Ozgina aka. 38 dek. Ha, 1.40. Borib uruvinga qo'yayotsa akalar ta. Xo'p, 38 ga olsin. To'qolagana. Toza to'qolda. Tortinchi bir yurak. Inshaalloh olgan odam Xudo xolasa. Hamma sinovdan o'tdi Rahmatjon akam. Uyimda sinab, sog'ib ichib, xalqqa tavsiya qilyapman akam. Bozorda eng tez sotiladigan narsa nima? Sigirlar mahsulotida. Qattiq sut. Janjal bo'lib ketadi. Sizlarda ham qattiq sotilganda. Albatta. Shunday bozorga borsangiz, to'polon bo'lib ketadi. Mashinadan mana sumkangizni ko'rib qolsa, yugurib keladi-da. Vaqtida o'zimiz ham sotib yurganmizda. Ana shunday qilib, Xudo xolasa qattiqlarni katta kattaligida qadar olib borib sotib degan. Aka sut kerak degan odam telefon qilsin mana. Qanga? Dengiz qoradi degan. Dengiz qoradi. Sutni muammosiz beradi aka. Yaxshi kerak. Shop-shovi yo'q. Allohga shukr. Birinchi pulini hammasi pulida. Rahmatjon aka. Yopishtirib ogohlantiryapman-a. So'ramaydigan qilib, chat-chat qilib bitta narx ayting o'zi. Hozir 100 ta odam ko'rayotgan bo'lsa 50% odam laykni bosib oldi. Nari sigaret zo'r ekan, yoqdi menga. Rahmatjon aka. Buni sizni endi yopishtirib. YouTube'larda ko'ryapsiz. Mana shu o'g'illarga taqqos. Nech pul chiqaryapti mana? Xolis ayting. 45 million, 42 million kamida chiqaryapti. Menga qarang. Siz tangala gap. Odamlar chiqarsa, siz uni taqqoslamaysiz. Gap yo'q. O'zingiz uchun yengil chiroyli chiqaring. Nalik 5 minutdan keyin telefon qanda, aka sotilib ketdi deydigan bo'lsin. Bo'ldi. Aka yo'lida qilib ayting. Yopishtirib 38 million ozgina kami bor. Bo'ldi. 38. Ha. Bo'ldi. Aka bilgan bo'lsangiz 6000 dollar ham chiqaryapti bunaqa mollar, aka. Kechagunda ham tug'maganini 6000 dollar chiqardi. Baraka to'qonli bo'lar. Lekin bizdagi mana tuqqan. Bolani qarang bitta. Bolani qarang. Rahmatjon aka bitta like bosib qo'ysin bolaga. Ana qarang. Aka, bu bola haqiqat bog'ilgan bo'g'ilarga o'xshab turar ekan. Bitta like bosib qo'ysa bo'ldi. Obunachilaringiz aka. Ha, qarang. To'rib tursin aynaqa bu qochalarda. Anini qarang jonivori. Xudo xolasa aka, mana uyimdan libodan mana tavsiya qilib elga ko'rsatyapman. Bolasini o'zini nariga shu paytga kami bir 30-40 millionlik bo'lmasa, endi birog'iz aytdim. 1 yilda 40 million bo'lish qiyin. Anini qarang. Shu kurashchini chiqarganda dollar kurslari ko'tarilib, so'mlar o'zgarib ketganda shu 60 millionlik bo'ladi. Inshaalloh aka. 1 yilda. Qani ikkalasiga bitta yopishtiringchi. Kelishtirib, ikkalasi bir joyga fermer tog'onlarmi yoki dehqon amakilarmi? Aka xayrisi bor. Omon ro'zg'or bo'lib, sigirlar narxlari ham yo'lida bo'ldi. Rahmatjon aka xayrisi bor. Shu beramiz lekin. Jahongir? Xayrisi bor, ozmoz, ko'p emas. Shu beraman. Ha, ikkalasi bitta joy. 5 ta qo'limni og'zimga tiqib olmayman, bunaqa kerak yo'q. 30 inshaalloh 38 million vodiy bo'ylab dastlabkasi bor ekan. 8 20 voha tomonlarga kelishilgan holatda 50 63 bo'layaptimi? Mana. Rahmatjon aka. Itog'i 63 bo'layaptimi? Bilmayman, endi men hisob kitobgacha yo'qman aka. Mana aka. 30 somlari zo'r, yumshoq, uni dimlab ishirib qo'yib nima qilib, abitda ham sog'iladi aka mol. Ikkalasini 3 million olib tashimizmi? Bir joyga ketsa. Yo'q, Rahmatjon aka, unda bir joygada. Unda bizga aka qolmay qoladi aka. Yo'lida bo'ldi-yu, nafar. So'raganda 100 qora, bermaganda 200 qora. Telefon qilishaversin, aka. Ketdim. Murosaga yuradigan odamiz. Bo'ldi. Momlaga, murosaga bog'liq. Momlaga. Xo'p, akalar, murosai madrasa o'rtada kelishadigan joylar bor. Endi hozir biz 3 million tushirib qo'ysak, bizdan keyin yana 3 million tushirishadi, ish qilib, va hokazo, va hokazo shunday bo'lib ketadi. Libo oshib olaverasiz, lekin. Libo inson mana shu eshigimdan kirib kelsin, uyimda mehmon bo'lsin. Mashin bog'li sutini sog'ib 3 kun mehmon qilib, mana yana qaytarib aytyapman. Mehmon qilib aka rozi qilib jo'natib yuboraman. Libboy odam kelsin mana. Hali sutga ishlaydigan fermalar bor, yangi fermer akalarim ham tavsiya qilaman. Mol akalar yosh ekan lekin. Ha. Bunda bu tarafdan qaraganingizda mana aka kulib turadi ekan mana qarang. Xursand bo'lib turibdi. Inshaalloh olgan odam bir maza qilsin. Tumshuqlarni ham ko'ryapsizmi? Toza haligi shalaq oqib turgan. Yo yo yo, unaqa o'ta olibdi mol aka, olibdi. Telefonlar ayting. Aka 97lik.
255 55 93 99 dek 571 55 93 Telegram WhatsApp bor. Bor, hammasi bor. Manzil lokatsiyalarda Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Adashmasdan. To'g'ri kommentariya havolasi orqali o'tasizda Telegram kanaliga o'tib, lokatsiyani olasizda. Kelishdan oldin birga solmang. Bo'ldi. Xudo deydi oldin oldin, Rahmatjon aka. Kelishdan oldin bir aloqa chiqing, chunki Jahongir ham sotadi. Bitta odam falon joydan chiqdi desa, keyincha kutib turmaydi. Chunki darajasida tez ishni bitiray degan holatda. Mana aka, buni o'lchading bo'yin. 1.40 chiqdi-ku. O'lchading-a? Ha, mana. Ha, bo'ldi, o'lchadi. Aka, bitta fonga ham qo'yasiz. Fonga qotirib qo'yaymi? Mana shuni oldim. Ha. Ketdik, mana shuni turib fonga qotirib qo'yamiz. Akalar hammani chorvasiga topganingizga Alloh baraka bersin. Like bosgan qo'llaringiz. Mahinaqa sigirlarda ko'p-ko'pini boqib charchamasin. Ajam. Salomat bo'ling. Joning sog' bo'lsin.